Assalomu alaykum barchaga. Ravshan TV kanalining qadrli obunachilar. Do'stlar, bugun biz Andijon Jahon bozoridan optim oshxona mebellari chiqaryapmiz. Videoda oxirigacha ko'radigan bo'lsangiz, shu tayyor razmenlarni aytamiz. Uyingizga tushadigan bo'lsa, chiroyli ovora o'rnatib berishadi. Zakazga ham bemalol qildirsangiz bo'ladi. Zakazda 10 kun 15 kun atrofida tayyor bo'ladi. Armiya aka, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum aka. Xo'p, bir boshdan tanishtiraylik mana shular razmerni aka. Ular aka 2,5 metr joyga tushadi. 45 razmerda ishlarimiz. Ular bozorda yangiroq sotilayotgan ishlar. Lekin hamyonbop. Ha. Xizmati ham yaxshi bo'ladi. Ha, hamma o'ziga yarasha. To'g'rimi? Ana qalinligi. Bular o'zimiz bosgan tekislaydilar, orqalari ham tekislaydi. Suvga, boshqaga qarshi chidamliroq holatdalar. Xo'p, osha-moshalari ham yangiroq variantlari. Bo'y bastlari ham sal pastroq. Xizmat qila oladi. Narxini necha pul qilib berasiz aka? Bularni aka bo'ladigan 2 milliondan qilib beryapti. Shu turishini 2 milliondan qilib beriladi. 2 milliondan qilib beryapti. 240 joy o'zi. Bu endi ko'pchilik aytishi mumkin, nimaga arzon, nimaga qimmat deyishdan oldin bu ishlatiladigan detallariga qarab turib, narxlar, narxlar, keyin laminat materialdan qilingan narxlarga qarab ketaveradi. Hop, bu yonidagichi? Bu yonimizdagi ham shundoq, rangida farq bor. Rangida farq bor. Ranglarni tanlasa bo'lar ekan. Ranglarning o'zini holatdagilarini tanla olamiz. Orqada materialimiz bor. Bu 2 metr joyga tushadi. Bunimizda narxi 1 million 800 ming so'mdan beryapti. Bu ishlatiladigan narsasiga qarab turib narxi o'zgarib boradi. Shunaqa aka. Xo'p, endi qolgan narsalarni qo'yib bering. Optim joy bormadi. Bitta voy texnika deganda o'zingizdan qo'yib berasizmi? Qo'yib bera olamiz. Ular addelni. Yo, addelni pulni berishadi. Bir yo'li o'rnatib. Ular narxlari olib bersa, ichida chiroyli qilib, misol ishda o'rnat beramiz. O'rnatib beriladi. O'zim olib beramansa ham o'rnatib beriladi. Shu joylarini ochib, o'zimiz olsak ham shu pulini narxini qo'shib qo'yamiz, xolos. Hali xizmatga qo'shilmaydi. Xo'p. Bu tomondagilarchi aka? Bular ham shu 240, 2,5 metr joyga tusha oladigan razmerda ishlarimiz. Tushadi. Shu hozir ko'rsatganimiz. Xo'p, mana endi bu tomonda kattalarini ham ko'rsatinglar aka, bularimiz. Bularimiz 3 metrlik joylarga tusha oladi. Bunimiz olib tushdik, bitta ishlari bor buni. Hop. Keyin bu ichida bo'ladi-da bular. Bu kafel orqalari. Tomlari rossiyski. Hop. Yengilrog'idan. Hammasidanmas, ha, shunaqa. Xo'p, necha puldan boshlab necha pulgacha ketadi aka, metr hisoblanadi? Metr hisoblanadi. Bunimizda aka metr 2 milliondan bo'lyapti hozirgi holatga. Tepaga qarab ketyapti. Ha, 230 joygacha bo'yi, 230 joygacha. Ashunaqa 2 milliondan tayyorlab beryapmiz. Endi mana stalistnikalari yengilroq bo'layotgan hisobiga orqasi kafel lekin. Kafel bo'ladi. Ha, abilatli. Mana osha-moshalari ham hali yengilroqdan, unaqa qimmatidanmas. Endi bunimiz bor, mana mana 4 metrli razmer. Hop. Bunimiz antresolli deb qo'yamiz. Tepalarida shkaflari bor. Hop. Ey, mana zaladorlari ham vakuumli. Bular ruchkasiz bo'ladi. Mana haytek usuli degan. Ha, haytek usuli. Mana starishni istasi tosh. Tosh bo'ladi. Toshdagi variant. Ha, demak bu ancha muncha ishlamaydi. Suv bo'lmaydi. Yorilish, metal shunday narsalar ham bo'lmaydi. Masalan, aka, ha, bu bejizolat xizmat qila oladi. Endi buni misol gazlar desa, uyda o'lchaganda shu gazlarni o'rnini kesib bir yo'li keyin tayyorlanadigan razmerda narsa bu hali toshda apparatda kesilmaydi. Hali ish jarayonida ashunga qarab turib balkim shu holatda moyka quysa ham bo'laradi. Bosh taklif qilinadi, kelishgan holatda. Ha, shunga kelishgan holatda qilib beriladi. Buni ham osha-moshalari vakuumli. Xo'p, endi bitta savol aka, bozorga kelib telefon qilishadigan bo'lsa, o'zingizga telefon qilsa, o'zingiz kutib olib chiroyli qilib berasiz. Kelib telefon qilsa, siz kim? Abdulvosit aka. Kelib turib, so'rab yo'lsa telefon qilib kelsa kutib olasiz. Ha, kutib chiroyli qilib ishlarga ko'rsatamiz. Kerak bo'lsa kelishga qoldi. Ha, mebel texlarimizni ham olib borib chiroyli qilib. Xo'p, necha puldan boshlab necha pulgacha ketaveradi eng qimmati metrini ayting. Buni stalistnikasi aka. Yo, общий o'zi necha puldan boshlab necha pulgacha? Mebel. Ha, 2 milliondan boshlanadi metri bizda. 4 million 500 ming so'mgacha qilib berdi. Ketaveradi. U ishlatiladigan narsalarga qarab, haliga nima deydi, qo'shimcha ichiga qo'yiladigan narsalari, shunaqa. Ularga qarab ketaveradi. Materiallarning rangi, boshqasi nimasi emas, lekin hali ishlatiladigan rasxodimizga qarab hisoblanadi. Asosiysilarda o'sha yo'lkira qanaqa bo'ladi? Kelishgan holda bo'ladi. Yo'lkira Andijon ichida dastlabkamiz bor, lekin boshqa viloyatdagilarga misol kelishgan holat O'zbekiston bo'ylab qolgan joylarga kelishiladi. Misol Toshkent, Samarqand vohalariga kecha yo'lkirasiga berishadi, to'g'rimi? Ha, shunaqa. O'zi Andijonga lekin o'zi dastlabkamiz bor. Bor-da. Hop. Bunisichi? Bunimizdan shu 280 variantdagimiz. Bunimizni bo'y bastlicha pastroq. Lekin mana
işletilgen nömeleri yaxşı orijinalde. Aşı maşaları vakumlu, bu yani kafel tomları. Aşı hazır görsətkənimde orta çatıldan onları zor ödənəmmez. Lekin rəsiz kristal işinizde bu yan. Bana çekeleri aparatta basılgen. Aşı maşaları alırız da benim misal. Kötar uğradı. 5 cihalat. Mekanizmler yakalık. Mekanizmler yaxşı lan bu. Dostlar bana, ha, işler köp eken, nihayette iş köp, bu ne bir tatip böyle eken? Bunumuz 2 metre razmer deyemiz, 1 milyon 800 milyon sat eken bozardı razmer, standart razmer. Çıralı kılıkı böyle. Ha, rengini tolla uğradım, onu aldıysa. Dostlar bana, sizlerce koldan kendi malumatlar beri oturuyor, bazı düdüğüm köp eken, işler telefon kıl ediyen bu sene, rasımla taşa berişerdi. Telegram WhatsApp'la var ha? Ha, bak. Telegram WhatsApp'la da adam yazışı uğradı. Katta rakamizgen tolu okulu şu uğradı. Doğru, şuna hafif. Misafirde yürüyen kükeleriniz tolu okulu üdeyilerine sürpriz kılıp yasattır. Doğru, şuna. Ama tamamen ne? Kiralı kılıp. Gelişir uğradı. Şanş tamamlarına dağılırsa kiralı kılıp. Beyin cahalı. Şu cahalarımız, şu işlerimiz, ürünümüzü. Kiralı nahlada. Abone açan ki ciddi azmaz ot veresek. Bonus kılıp. Bu, sizin namazdan gelin kiralı kılıp.